obod mahalla, obod qishloq. Qayd etish joizki, ushbu dastur doirasida hududlarni ichimlik suvi bilan ta'minlash, ichki va asosiy yo'llarni ta'mirlash, qurish, piyodalar yo'lakchalarini barpo etish, ko'chalarni obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish, zamonaviy simyog'ochlar, yoritish chiroqlarini o'rnatish, aholining talab va ehtiyojlaridan kelib chiqib, ijtimoiy obyektlarni qurish, yangi ish o'rinlarini yaratish ko'rsatib o'tilgan. Endi bir tasavvur qilib ko'ring. Biz yuqorida so'z yuritgan talab va mezonlar bitta mahallada to'la-to'kis amalga oshirilsa, hududlar qiyofasi qanday o'zgaradi? Mushkuli oson bo'lgan hayoti farovonlashgan odamlarning baxtiyorligini aytmaysizmi? Biroq biz obod mahalla, obod qishloq haqida so'z borganda doim ham dasturlar o'zini oqlayapti deb ayta olmaymiz. Buning isbotini esa Toshkent viloyati Chinoz tumani mahallalari misolida ham ko'rishimiz mumkin. İçimlik suyu halka takatardı. Tekin gel, şunu da takatmış ha. Hazır pulumuz ki satı olalım. Hücret gibi erişkerek oturursun diye. 4 yıl bu vardı, 5. yıl bu. Yükür ama lakin vermeydi. Hakkımda var ama vermeyeyim mi atı varsan yan dedi. Devlet mülkünü, ben hususilaştırıyorum, namı yotkız birşimani hakkım amıyor, vakalatım amıyor. Mısır'da aşağıdı mumum. Bu zamanı yaşayacağımız talepke cevap vermiydi. Ben de iş borcuyla gençliğim oladı. Teknik masalası şu, taminatta masalası gençliğim oladı. Ağırlık noktamız, bohçamız yok. Hakikaten bohça masalamızda muammoyimiz bor. Birinchi obyektimiz Tong yulduzi mahallasi. Bir qarashda ko'rgan ko'zni quvnatadi. Ko'rkam ko'chalar, mahallaga fayz bag'ishlab turgan xonadonlar. Shunday ko'taringi kayfiyatda aholining turmush tarzi bilan tanishamiz. Assalomu alaykum. Uzr bezovta qildik. Yoshlar telekanali uy-muy ko'rsatuvdanmiz. Bu adashmasam Tong yulduzi mahallasi. Albatta. Mana shu Tong yulduzi mahallasidagi yurtdoshlarimiz qanday yashayapti? Turmushlaridan rozimi? Degan bir ma'noda eshigingizni taqillatib keldik. Kelinglar, xush kelibsizlar. Qanday yashayapsizlar? Biz mana yashayotganimiz uyimiz talabga javob bermaydi. 2018-yili bu bahorda boshlangan bet qurilishlari dekabr 6-dekabrda bizga kalit topshirilib, uylarimizga kirdik. O'shandan beri mana muammolarimiz hech tugamaydi. Qanday muammolar bor hozir? Mana uylarimiz talabga javob bermaydi. Suvlar suvni oqizsangiz, hattoki aristonlar ham ishlamaydi. Otvoradi, ishlatmaymiz ularni. Suvlar toshib ketar bir xil payt. Shularni ham kelib to'g'rilab ketgan. Mana svetlari o'chib qolaverardi. O'zimiz chaqirtirib tuzatdik shularni ham. Hozir uyning shiftlarini ko'rib turibman-da, bu mog'armi yoki nam tortib qolganmi? Mog'orlab ketgan. Bir yil ichida shu bir yil ichida shu shunda ham remont qilindi yozda biz o'zimiz remont qildik. Hozir ta'mirlangan holatda. Ta'mirlangan holatini ko'rib turibsiz bu. Ichkarida sharoit qanday? Xonalarda, vannada. Vannalari ham talabga javob bermaydi. Mana hov aylanadigan hech narsalari yo'q. Hech narsa qo'yilmagan. Mana hozir eshik derazalar mana qish bo'lsin, yoz bo'lsin ochib qo'yaman. Mana shu havodandir. Shu havo tegmaydi deb. Yozda mana oynalarni ham olib tashlaymiz. Lekin foydasi foydasi yo'q. Oshxonangiz qanday? Jihozlanganmi oshxona? Yo'q, oshxona jihozlanmagan. Tashab ketishgan, lekin hali o'rnatib berishgan yo'q. Hozir bu yerga qaysi yil ko'chib chiqdinglar? 2019-yil kirdik. Yangi yildan 2 kun oldin kirdik betga. Boshlang'ich to'lovlarni to'ladinglar? Boshlang'ich to'lovini prezidentimiz to'lab bergandi. Kam ta'minlangan oilalarga kirgandik. To'la berilgan. Hozir oymoy to'lovlar. Oymoy to'lab yotibmiz. Qanchadan to'layapsiz? 735 mingdan. Necha kishi istiqomat qiladi? 8 ta jonimiz bitta. 4 ta o'g'il, 2 ta qizim bor. Xo'jayinim bor. Uy muammosi bo'yicha murojaat qildinglarmi? Qilib bergani foydasi ham yo'q qishda. Yana shu ahvolga tushadi.
Lekin to'lovlarni o'z vaqtida to'lab yotibmiz. Qoldirmasdan to'lab yotibmiz. Endi kechikadi-yu, oilalarga qarab qolamiz, ikki to'g'lim ishlaydi. Şu oylilik kelganda srazo bari beramiz. Oshxonaniki bular faqat hammasi shu oshxonaga qo'yiladigan mebellar. O'rnatilmagan. O'rnatilmagan hali. Qachon olib kelishdi? Qishda. Qishda olib kelgan dekabr oyida. Mana haligacha turibdi. Qachon o'rnatishar ekan? Shu bo'yi mana ikkita qo'shnikini bitirdi-da ketishdi, kelmadi. Telefon qilsangiz, telefoni ham yo'q. Boshqa nomerga tushdingiz deyishadi. Bu xonadonlar 2018 yili ijtimoiy himoyaga muhtoj, imkoniyati cheklangan aholi vakillariga imtiyozli kredit asosida topshirilgan. Boshlang'ich to'lovlari tuman hokimligi tomonidan to'lab berilgan. Ammo oradan bir yil o'tar o'tmas uylarning devorlari nurab, ohaklari ko'chib, shiftlar mo'g'arlab, yaroqsiz holatga kelib qolgan. Oshxona jihozlari o'rnatilmagan. Yuvinish xonalari haqida esa gapirmasa ham bo'laveradi. Qizig'i, fuqarolarning aksariyati ishsiz yoki mehnatga layoqatsiz. Oyma-oy to'lab boriladigan kredit to'lovlarini to'lashning o'zi ularga yetarli. Xonadonlarni har 5-6 oyda ta'mirlab turish esa ularga yaxshigina muammo tug'diradi. Bunga ularning sharoiti ham, imkoniyati ham yo'q. Chinozlik yurtdoshlarimiz uyli joyli bo'lishganidan bir suyunsa, xonadonlardagi holatdan 10 chandon kuyinishadi. O'ylaymizki, tez kunlarda Chinoz tumani hokimligi ushbu masalani hal qilish choralarini ko'rishadi. Tong yulduzi mahallasi Xudoybergenov ko'chasida yashovchi aholi bilan suhbatlashdik. Ularning aytishicha, 2019 yili obod qishloq dasturi doirasida faqatgina asosiy yo'llardagi simyog'ochlar almashtirilib, yoritish chiroqlari o'rnatildi, ammo ichki ko'chalar e'tibordan chetda qoldi. Mahallamiz chiroyli, ahil, farovon. Mana yaqinda suv o'tkazildi ko'chalarimizga. Lekin ayrim guruch bor joyda kurmak bo'ladi deganday, ko'chalarimizning ayrim ichkari ko'chalarimizga asfalt yotqizilmagan. 18-yili rejaga kiritilgan bo'yi hokimiyatdan xatlar bo'lgan. 15-16 yillar davrida biz hokimiyatga qayta-qayta mahalladagi yoshlarning keksalaridan chiqib, mahallamizning yangi yo'l ko'chasiga shag'al to'ktirilgan. Shag'al 16-17 yili to'kildi, 18 yili asfaltga rejaga kiritildi deb biz qo'limizga xat keldi. Lekin mana 19 yil 20 yil kirib ko'klam arafasida ham asfalt to'kilganicha yo'q. Biz shunaqa qilganmiz, asosiy misol, asosiy katta yo'lini asfalt qilinadi, kuchi yetgancha qolganini shag'al to'ktirib beramiz deb osha qilingan. Endi bu shag'alni buni endi ko'pchilik bu shag'alni bo'lmaydi asfalt deb talab qo'yadi. Endi unga kuch ham, imkoniyat ham, mablag' ham endi buyuk umuman misol uchun byudjet o'zi qonun qabul qilindi, vabshe pasayib ketdi pul. Endi shunga qarab ko'rmamiz qani oyoq uzatmaydigan bo'lsak, endi odamni haqiqatdan 500 km yo'limiz bor, ichki yo'limiz 500. Shundan biz aytamiz 10 km, 12 km atrofida qilib yurilgan, hozir mana 60-70 km ga chiqaryapmiz. Shahar yo'li ham, asfalt yo'li ham. Hammasi shuni hisobiga hozir. Endi odamni endi yaxshi bo'lsin deb qarmasa niyat qiladi, biz ham qo'limizdan kelgancha hammasi resurs, mablag', shu hammasi proyekt bo'yicha qilingan. Tong yulduzida ichki ko'chalarga shag'al tashaldi. Eng og'ir, eng og'ir qulqalarni chekka-chekka ko'chalardan boshlab shag'al tashaldi. Endi hozir 2 kilometrdan ochiq shag'al yo'l qilingan tong yulduzida. Ko'chamizda yosh bolali oilalar juda ko'p. Kamida 3tadan, ko'pida 5tadan, 7tadan farzandlari bor oilalarimiz bor. Og'riq nuqtamiz bog'chamiz yo'q. Bog'cha lekin bizga juda zarur. Chunki masofa bog'chaga bizdan uzoqda, Sadirnayni bo'limida bog'cha bor. Qancha masofa oraliq? 8-9 km kamida. Ertalab Damaskga 5-6 bola, 10 chaqlar bolani mindirib, ertalab jo'natamiz. Abdan keyin kutib olamiz. Ona ham avara, bola ham avara. Eshonobod qishlog'ida yaxshi namunali bog'cha ochilgan. O'tda ham 10 chaqli bolalarimiz u yoqqa qatnaydi. Shaxsan o'zimizda shu hududdan Tong yulduzining Xudoybergeni bo'limiga bog'cha juda ham zarur. Bizda bog'cha yo'qda, o'sha bog'chani qurish kerak. Men asosiy mamnun shu. Tong yulduzida 40 o'rinli yangi bog'cha berganmiz.
ichida ko'rgan bo'lsanglar, hamma sharoiti bor. Boshqasi Tong yulduzi mahallasida 3152 nafar aholi istiqomat qiladi. 835 ta oila, 537 ta xonadon mavjud. 537 ta xonadonlarning o'rtacha ikkitasidan birida bittadan bog'cha yoshdagi bolalar bor deb hisoblaydigan bo'lsak, ular soni 260-270 tani tashkil qiladi. 2019 yil obod qishloq dasturi doirasida qurib bitkazilgan 40 o'rinli bolalar bog'chasiga esa o'zbekchilikning ayrim yozilmagan qoidalariga ko'ra nari borsa 50-60 nafar bolani qamrab olish mumkin. Qolgan 200 nafardan ortiq bolalar esa qo'shni qishloqlardagi maktabgacha ta'lim muassasalariga 9-10 kilometr yo'l bosib borishga majburdirlar. Ham bog'cha puli, ham yo'l pulini esa hamma oilalar ham to'lay olmaydi. Suvimiz lekin hali pastga tushganicha yo'q. Pastda Yangiyo'l ko'chasining o'zida 70 ga yaqin xonadon bor. Suvimizni o'zimiz yonimizdan turbani yotqizdik, lekin suvimiz ham hali tugallanib oxiriga yetmadi. Faqat asosiy ko'chadan. Asosiy markaziy ko'chadan o'tgan, masjid ko'chadan keldi, chunki Ernazarov shifoxonasining oldidan ochilgan nimadan quloqdan suv o'tib, to'chkagacha borgan. Bu yerda 5-6 ta joyda kran chiqdi, lekin ularni ham muruvati yaxshi emas, suv oqib yotibdi lekin tepada. Pastga yangi uchastkalarda 4-5 ta bolali oilalarimiz bor. Hozircha privazniy suvimiz tashib beryapti, baraka topkur. Bolalar ertaga masalan suv bilan ta'minlandi bo'lib, bu ko'cha qolib ketadigan bo'lsa, o'sha 5-6 ta bolasi bor oila suvga olib kashta chiqadigan bo'lsa, bolalar bir narsaga yo'liqib qolsa, kimdir aybdor bo'ladi o'shanga ham. Tong yulduzida shu paxta zavodi tarafda asosiy ko'chaga suv tortildi, lekin aholi yashaydigan ikki ko'chalarga suv tortilgani yo'q deyapti-da. Yo'q, unga sabab endi asosiy trassa tortiladi. Mana quruvchini topshirgandan keyin biz o'zimiz Toshkent viloyati suv oqivani dasturi bor. Yiliga misol 5 km, 10 km turbalar beriladi. Keyin biz ularni ichiga mahallalar ichiga tortib beriladi. U katta dasturda turmaydi u. Mahallalar ichiga o'zimiz tortib beramiz uni. Elektr energiyamiz mana bu markaziy ko'chada yaxshi o'tildi, lekin xuddi o'sha boyagi 70 ta xonadondagi svetimiz nochor. Ichki ko'chalarda u ham markaziy ko'cha hisoblanadi. Uni ham o'zi odamlar terakdan qilib tortib olishgan. Elektrosetka lekin yozganmiz uni ham. Nima deyshtdi? Yordam beramiz deyshtdi, lekin hali amalda hech narsa bo'lgani yo'q. Endi ayrim kamchiliklarga yo'l qo'yilish sababli bu degani obod qishloq dasturiga kirib shu bilan qolib ketdi degani emas. Bu 2019-2020 yilga qilamiz. Ko'cha chiroqlari keladigan bo'lsak, tong yulduziga hozir 55 ta ko'cha chirog'i qo'yib yoqib qo'yganmiz. Ular muntazam. Demak, reja bo'yicha hammasi amalga oshirildi. Ular qilindi. Bizning navbatdagi manzilgohimiz Chinoz tumanining G'ayrat mahallasi. Ushbu mahalla ham 2019 yilda obod mahalla dasturiga tushgan va mavjud uzoq yillik masalalar ham o'z yechimini topmagan. Ayrim sohalarda rejalashtirilgan ishlar o'z vaqtida bajarilmagan. Biz G'ayrat mahalla fuqarolar yig'ini raisiga murojaat qildik. G'ayrat mahallasi o'tgan yili, ya'ni 2019 yilda obod qishloq dasturiga tushibdi. Mana shu dastur doirasida hududda nima ishlar qilindi? Obod mahalla dasturi asosida tumanimiz hokimligi va sektor rahbarlarimiz bilan birgalikda 14 ta ko'chalarimiz, ichki ko'chalarimiz mana asfalt qilindi. Shag'al to'kish ishlari olib borildi. Undan tashqari maktab binomizda sinf xonalari yetarli emasdi. Yangi maktab binosi qurildi. 19-chi maktabda yangi maktab binosi 2 qavatdan iborat yangi maktab binosi qurildi. Undan tashqari elektr ta'minotiga yangi transformatorlar va ichimlik suv bilan ta'minlash jarayoni olib borilmoqda. 14 kilometrdan ziyod yo'llarimizga ichimlik suvi quvurlari yotqizildi. Hozir oxirgi ishlar ko'rilyapti. Xudo xolisi yaqin kunlarda ichimlik suvi bilan mahallamiz ta'minlanadi. Hozir ko'rib turibmizda asosiy serqatnov yo'l transport yo'li haqiqatdan juda ta'mirga muhtoj. Nima uchun dastur doirasida mana shu muammo hal qilinmadi? Dastur doirasida kiritilgan eng asosiy ko'chamiz, markaziy ko'chamiz bo'lib, bu ko'chamiz ham ichimlik suvi tarmoqlaridan so'ng, ichimlik suvi tarmoqlari chiqqandan keyin bu katta markaziy ko'chalarimiz ta'mirlash ishlari olib boriladi. Va bu narsa aprel may oylariga boshlanadi. Havoni sift kelishi bilan. Mahalla raisi sifatida hech qiziqib ko'rdingizmi? Mana dastur doirasida bir yilda o'sha
oldingi qo'yilgan rejalar amalga oshirilishi kerak. Uni boshlanishi va tugash ishlari avvaldan rejalashtiriladi, pul mablag'lari ajratiladi va mana shu bajarilgan ishlarni aholiga topshirish marosimlari bo'ladi. Nima uchun oxiriga yetmadi ichimlik suvini tortish va aholini ichimlik suv bilan ta'minlash ishlari? Ichimlik suvini belgilangan mart oyiga, shu 2020 yilga mart oyiga chiqarish va mana shu mart oyining oxirida ichimlik suvi chiqarish to'liq to'kis belgilangan. Shu munosabat bilan mart oyining oxirida bu narsa ichimlik suv bilan mahallamiz topshiriladi va ta'minoti yo'lga qo'yiladi. Kechikish sabablarini bilasizmi? Kechikish sabablari bu tarmoq bizda mahallamiz tarqoq joyda joylashgan. Ya'ni hududi 8.5-9 kilometrdan iborat. Ana shuning uchun ishlarimiz tarqoq bo'lgani uchun ichimlik suv quvurlari tortish uzoqqa cho'zildi. Hozir ko'rib turibmiz, suv yog'ochlar borasida ham hududda muammolar talaygina. Sifatli simyog'ochlar o'rnatilgan, ammo elektr energiyasi tortilmagan. Hamon aholi o'sha eski simyog'ochlardan foydalanib kelmoqda. To'g'ri. Hozirda dastlab markaziy ko'chamizning bosh tarafidan 213 dona betonli stalba qo'yildi va mahallamizning oxirgi tarafidan boshlangan bu narsa 73 dona. Mahalla markazidan esa yangi transformator o'rnatilgan, mana ruplamizda turibdi va shu yerdan mahalla markazidan boshlab 35 ta stalba beton mana bu haftaning ichida kelishi kutilmoqda va bu masala ham hal bo'ladi. Fuqarolarning aytishicha G'ayrat mahallasida Chinoz tumani toza hudud unitar korxonasiga qarashli chiqindixona bor. Chiqindixona yaqinida aholi istiqomat qiladi. Chiqindixonada daydi itlar, chiya bo'rilar ko'payib ketgan. Pashsha, chivin kabi hasharotlarni ku aytmasi ham bo'laveradi. Biz ushbu holatni ko'rsatib berishimiz mumkin, ammo chiqindixonadan tarqayotgan badbo'y hidni gapirib ham tasvirlab bera olmaymiz. Hozirgi kunlar salqin. Shu salqin havoda shunday badbo'y hid va hasharotlar bo'lsa, kunlar isib, havo harorati 15-20 darajaga ko'tarilganda aholining holatini bir tasavvur qilib ko'ring. Bitta yashab bo'lmaydi-da. Pasha talab hamma joylarimiz yara bosib ketyapti. Mana yosh bola aytmasang bola sariq kasal bo'yapti. Hozir koronavirus deb hamma aytadi, niqob taqib yuringlar debdi. Hozir mana shu orqasidan musorda orqasidan kelib chiqadi hamma kasallik. Qana kelyapti, pasha kelyapti, yomon narsa. Mana yerda musorda tadlagan pasha kelyapti, odam qoni so'rg'isi keladi. Yosh bola qanday yashaydi, kattalar aytmasang bo'ladi. Yozda mana xonadoningizga birorta insonni chaqirishga bordim. Mana masalan bir tug'ilgan kuni yuz bo'lib qolish mumkin. Bahor kuni, yozda yoki kuzda ana shu paytlar uyga 4 ta odam chaqirish uyalas. Choy quyib uzatganingizcha choyingizga uji pasha tushib bo'ladi. Mana oddiy pasha. Mana ko'karishlar, mana unaqa bo'lib ketyapti. Mana oddiy pashani oqibati. Mana shunaqalar bo'lib ketyapti, mana. Mana mana shuncha dori-darmon qilsa ham bitta gripp orqasidan tuzala olmayapti. Nima uchun? Chunki pasha kelib talagan uchun. Mana shu yomon narsalar hidi kelgani uchun. Umuman yozda yashab bo'lmaydi mana shu hidi. Mana mana shu yerda ko'karlar bo'lardi, sayillar o'tkazilardi har yiliga. Mana hozir inson kelmaydi. Birorta inson kelmaydi. Nechanchi yildan beri bor? Musul mashinadan boshqa. Qachondan beri? 14-chi yildan beri shunaqa. 6 yil davomida shu holatda yashab kelyapsizlar. Murojaat qildinglarmi bu kimga? Viloyatga ham qilganmiz, hamma yoqqa qilganmiz. Nima deyshtdi? Keladi, ketadi bu. Mana sizlarga o'xshan televizorda ko'p kelyaptilar, lekin turizaga chiqmayapti. Odamlar gapi yetib bormayapti yuqoriga. Kelishyaptilar, chiqarishamiz televizorda chiqariladigan ish ham bo'lmayapti. Borgandan keyin hammasi o'z joyida qolib ketyapti. Sizlar ham shunday bo'larmi? Chiqarilmaydi bu narsa televizorda. Xudo xohlasa dushanba kuni ko'rasiz. 5 ta mashinasi bor. Rayonda da 5 ta mashinasi bor, musul to'kadigan mashina. Har kuniga 2 mashina to'kadi. Albet kecha. Har kuni har kuniga 5 ta mashina. Albet kecha 1 mashina, albetiga 1 mashina. Ko'z oldingizga keltiring. Har kuniga 10 mashina musul keladi. Mana qizim, ko'rib turibsizlar ahvolni. Shu betini yopib, o'rab olib chiqaman. Har olib chiqqanimda iloj yo'q. Hozir bu nimadan bo'ldi? Picha yaxshi bo'lyapti. Bir bolalar chiqsa, yana shuna ahvol bo'lyapti. Yana shu qaytalab chivin qo'nadi, yana shunday bo'lyapti. Ko'chaga chiqyapmiz, aylantiraylik desa, havoning ta'sirida yana shunday bo'lyapti-da. Mana oddiy gripp bo'lgan odam ham bansaga boryapti-da, ukodarman qilib yaxshi bo'lib kelganda, uyga kelgandan keyin mana shu sharoitda yana qaytalayapti-da. Yana qaytalayapti. Birinchi muammo shu musorda ashaddiy muammomiz. Osha shu mashinani tanlarmalik chiroyli qilib bersa. Chiqindi masalasi, shu G'ayrat mahallasida chiqindi bor ekan. G'ayrat mahallasida chiqindi masalasi og'riqli nuqtamiz bor.
Hakikaten ağır. Ağırlık noktamız var. Bitti. Muamma bugün nimada? Bu poligon toza hududga berilgan. Toza hududdan misol ekologiya, ekologiya buni o'zini balansiga olish kerak. Balansiga olib turib, endi yaqa texnika qo'yib, abrobotkani qildirishimiz kerak. Lekin orada endi mablag' berib boshqa qilinsa, o'shaning ichida ham biz o'zimiz kuchimizni harakat qilamiz. Endi viloyat bilan ham gaplashib tozalab, endi shu masalani bir biz endi zavod qurilu desak, endi zavod kim sal imkoniyat qanaqada masala bo'lib turibdi. No viloyat respublikasidan bir yordam beradigan bo'lsa, uni ham bir masala qilinadi. Endi balans viloyat balansda bo'lgandan keyin bu toza hududda azgin ularga yordam beradigan bo'lsa birgalikda yechamiz. Bu chiqindi faqat tumandan keladimi yo qo'shni tumanlardan ham? Faqat tumandan. Faqat tumandan. Chunki atrofidagi aholiga rostdan ham qiyindi aytishdi. Mana o'zingizlar kelib yasharmi deylar yoki hokimiyatdan bironta mutasaddin olib keling yasharmikan shu yerda. Biz mana chidab yashayapmiz deyishdi-da. Lekin haqda aholi haq. Endi chiqindi bilan mana misol uchun birini qildirishmas, endi bu o'sha yerda belgilangan joy ekan. Shu endi barib qattadir rayonda bo'lgan. Chekka joy tanlangan. Lekin biz maksimal tarzda odamlarni ham shu surib, o'sha narsa yoqmas. Endi yetti bittikda odamlar bor, yoqib yuborgan holati bor, boshqa bor, ozgina shunda. Lekin biz ustini ishlab ko'mib, boshqa qilib ketiribdi. Endi har texnika yurib ishlab turibdi. Oldin o'tgan vabshe yo'q edi. Shuni to'polon qilib, viloyat bilan gaplashib, rahmat viloyatiga ham shu texnikalarni berganini sal surib-surib to'g'irlab boshqa turamiz. Endi bu yerda masala nimadaki, agar aholimizning to'lov madaniyatini yanada oshirib boshqa qiladigan bo'lsak, endi ko'proq pul tushadigan bo'lsa, albatta bu ham o'zini yechimini topadi. Mahallada o'tgan yili ichimlik suvi quvurlari tortilgan, biroq hali hudud ichimlik suvi bilan ta'minlanmagan. Ichimlik suvi bormi? Ichimlik suvini sotib olamiz. Olib kelishadi. Sotib olamiz, sotib olib ichamiz. 75-yildan beri yashaymiz. 75-yil qurib bitirilgan, foydalanishga topshirilgan davlat tomonidan bu pasolka. Mana shu 75-yildan yashaymiz, bu yerda firma bo'lgan. Mana shu yerda katta 700 lik semizligi, mana shunday turbadan suv o'tgan. Toshkent tarafda ichimlik suvi. Xuddi o'sha suvni turbani ochib, kesib-kesib olib yo'qib tashladi. Bu nechinchi yil bo'ldi? Tak. 2 yillar bo'lib qoldi. 2 yildan 2 yildan oshdi-da. Demak, 2018-yilgacha ichimlik suvi bo'lgan hududda. Hududda bo'lgan. Mana mana shu yerdan suv olib traktorda, kolxozdan kolxoz tarafidan ikkita traktor qo'yilardi, shishirnali. O'sha traktor kelib, maktabdan quyib olib xalqqa tarqatardi. Tekinga shunday tarqatib chiqardi. Hozir pulimizga sotib olamiz. 2 yildan beri flagi 2000. G'ayrat mahallasi o'tgan yili obod qishloq dasturiga tushgan va ichimlik suv bilan ta'minlanishi aholiga tushuntirilgan. Lekin mana 2020-yil mart oyida turibmiz, hali ichimlik suvi muammosi hal bo'lmadi. G'ayrat mahallasi obod qishloqqa tushgan 2019-yili bize o'tgan yili 11 kilometr trassasini tortdik. 9 kilometr betongacha tortib qo'yganmiz. Hozir 2 ta rezervuar 2 stadiyada yetta qurilgan. Suvlar chiqqan yetta. Hozir tozalash ishlari ketyapti rezervuarlarni. 44 ta stoyakimiz bor. Hammasida suvlar chiqib, hozir foydalanishga hali ruxsat bergan yo'q. Endi mana shu Navruzgacha xudo xolisi topshirishadi ular. Nima uchun o'z vaqtida bajarilmadi ishlar? Yo'q, o'z vaqtida bajarilgan. Uni betta Chinoz tumani Chinoz Toshkent viloyati Chinoz tumani, Begobod tumani, Toshkent rayonlarida suv tegida yo'qligi sababli skvajdalarni qazishlari juda uzoq muddat bo'ladi bizda. Bu ham 400 metr bo'ldi. 400 metrni qazib suvni chiqarguncha vaqt ketadi shunga. Dastur ishlab chiqilayotganda sohalar kesimida reja qilib olinadi. Mana shu aprel oyida boshlasak, yanvardami, noyabr oyidami shu ishni tugatamiz va shunga yarasha mablag' ajratiladi. Sizda bunday bo'lmadimi? Reja ishlab chiqilmadimi? Reja ishlab chiqarilgan bizda. O'sha obod qishloq dekabr oyida topshirilishi kerak edi bizda. O'sha qolgan obyektlari hammasi bitgan. O'sha suvni chiqarish skvajnani qoqib, suv tegiga yetib borishi shu kungacha keldi-da. Mana endi suv kechikdi. Ushbu hududda ham simyog'ochlarni o'rnatish va almashtirish ishlari o'z nihoyasiga yetmagan.
Qayrat mahallasi o'tgan yili obod qishloq dasturiga tushirilgan. Lekin elektr energiyasi bilan bog'liq ta'minotda bugungi kunda muammolari bor va simyog'ochlarni ham aksariyati almashtirilmagan. Nima uchun biz obod qishloqqa tushdik-ku, muammolarimiz hal bo'lmadi degan savol ularni qiynayapti. Mana bizi 2019-yili aholini murojaatiga binoan bitta 100 kV transformator punkti o'rnatildi. Hozirgi kunda yana montajlar davom etyapti. Xohlasa mana shu oy oxirlariga bitkazamiz. Simyog'ochlar masalasi. Simyog'ochlar ham simyog'ochlar mana etib almashtiryapmiz. Obod qishloq dasturida o'zingiz bilasiz, hamma biladi. Muammo to'laligicha qamrab olinadi va o'sha belgilangan muddatda hal qilinadi. Deylik, mana o'tgan yili hal bo'lmadi va bu yilga qoldi muammo hal bo'lishi. Nima uchun vaqtida muammo yechilmadi? Endi ayrim kamchiliklarga yo'l qo'yildi, shu sababli bu degani obod qishloq dasturiga kirib shu bilan qolib ketdi degani emas. Bu 2019-2020-yilga qilamiz. Aynan qanday muammo bo'ldi? Nima bilan bog'liq? Endi ish bor joyda kamchiliklar ham bo'ladi. Texnika masalasi shu, keyin bir ta'minotda kamchiliklar bo'ladi. Chunki qarang-da, muammo qayerdan paydo bo'ladi? O'tgan yili muammo hal bo'lmadi. Bu yilga qoldirasiz va bu yil mo'ljal qilingan yer undan keyin yilga qoladi. Bu yilga qilamiz. Bu yilga ham o'zimiz belgilangan mahallalar bor, ular qatorida qilamiz bularni ham. Nazarimda bu yil ham o'sha obod qishloq dasturida faoliyat olib borasizlar. E'tibor obod qishloqqa bo'lib bu mahalla qolib ketmaydimi deb o'ylaysiz? Yo'q, qolmaydi. Qilamiz. Qancha muddat, necha joyda? Mana shu 2022 kvartalning oxirigacha tugatamiz. Sentyabr oylarigacha. Shunaqa. Demak, bu elektr energiyasidagi uzilishlar ham mana shu simyog'ochlarning eskiligi bilan bog'liq. To'g'ri. Ko'cha chiroqlari 56 ta o'rnatilishi belgilangan. Hozirgi kunda tuman elektr tarmoqlari korxonasi tomonidan stalbalarni va sip provodlarni almashtirilayotganligi sababli biz hozir to'xtab turibmiz. Ular tortib bo'lgandan keyin parallelni ketamiz orqasidan. Biz olib hammasini olib qo'yganmiz. Bu G'ayrat mahallasida ishlarni oxirigacha davom etmasligi yoki muammoni butkul hal bo'lmasligiga sabab nima bo'ldi? Faqat hozir shu biz endi bizga bog'liq bo'lib turgan nimasi, faqat shu ko'cha chirog'ini o'rnata olmadik. Bu stalba bilan elektrosetka bog'lanib qoldi, shunga bog'lanib to'xtab qoldi. Demak, ular ishni bajargandan keyin sizlar albatta, albatta biz uni hamma ko'cha chiroqlarini hammasini olib qo'yganmiz, shitlarini, hamma uchuvchi, hamma narsasini olib qo'yganmiz. Bu obligatorni qo'yiladi. Simyog'och masalasi haqiqatda muammo bo'lgan joyi bor. Muammoligi nimadaki, vaqtida anaqadan u bitta sentralizovanniy respublikadan beradi. Berganini bizni qo'yib paytapni kelmayapti. Shu nuqtai nazar. Endi 10 ming dona rayon bo'yicha 10 ming dona simyog'och almashtirishimiz kerak. 10 ming dona. Bizga 1 yilda qancha beryapti? Bersa 1000 ga yaqin beryapti. 1000 ga yaqin bosh qilgan, u ham misol nolning obod qishloqini qolib ketgandan keyin bu yerda mana shu ikkita qildirib bosh qilib kelayotgan joyimiz bor. Endi hammasini dasturi bor, dastur bo'yicha, programma bo'yicha endi o'zi berib bosh qilinmoqda. Endi biz ham maksimal tarzda o'ziga ham ko'rsatma berdi, rahbariyat bilan gaplashamiz. Harakat qilib, u qolib ketdi degani emas. Bu yil davom ettirilaveradi. Bu yil davom ettirilaveradi bu narsa. Mahallaning asosiy va serqatnov yo'li abgor ahvolda. G'ayrat Mufidi obod qishloq bo'yicha hozir siz aytayotgan 4756 umum foydalanishdagi avtomobil yo'li bu yilgi dasturga kiritilgan. Uni moliyalashtirish mablag'i alohida ketadi. Respublika jamg'armasi mablag'lari hisobidan ketiladi. Endi biz boshladikni ko'rgan bo'lsangiz ham 2 kilometrni yamash usulida ta'mirlandi, 1 kilometrni splashni yaxlik usulida boshlab qo'ydik. Endi keyingisini buyurgi dasturga kiritildi. Hammasiga birdaniga mablag' yetish muammo bo'lgan uchun buyurga biz 7-11 kilometrlarini o'sha qishloqdan o'tgan nimasini ta'mirlashdi. Avtomobil yo'lini. Avtomobil yo'lini. Katta avtomobil yo'lini.
Yani bize dastur gecirtiyordu, lakin abat kışlarda acıratılgın mablağını un faydalanıldığı yolge işlerce mümkün ama astiyilgen ne kiyin bize iş köçelerge urgu verdiydi, iş köçelerin hammasını acıratılgın mablağı koşa 7,5 kilometre yolda tamirle verildi. Demek ki bu yıl gereğe geçirildi. Bu yıl gereğe geçirildi. Pul acıratıldı mı pul mablağı? Hala acıratılgını yok. Hazır şu yılda işler işleketi yaptı. Acıratılışı bile bizden imkaniyatlarımız ki. Çünkü biz çetten içkin muamimiz, 100% özümüz küçümüz bile kılamız. Özümüz asfalt yotkızırken teknikeler, hamması, mekanizm, hamması var. Hamması noktası koyamız. O bittesi yani bizi nazaratımızda kop getmeydi Xudo xolasa. Çünkü bu mesele, şimdi bu hamamız obro'yimiz nuqtai nazardan. Çünkü davlatimiz nufuzi ham boshqa ham etilgan narsani qilib oxirga yetkazish bizi vazifamiz. Hech qachon bu masala kun tartibidan chiqmagan. Çünkü biz her hafta quruvchilari bilan ham, mutasaddim tashkilotlari bilan ham shaxsan o'zim birma-bir hammasini razbor qilib chiqamiz. Hech qanaqa unda muammo yo'q. Xudo xolasi buni ko'ngli xotirjam qilishi mumkin. Bu masalani oxirga yetkazib, biz o'zimiz alohida yana ular uchrashuvda o'zligiga yetkazamiz. Biz ijodiy guruhimiz bilan fuqarolarning murojaatlarini tinglab, mutasaddilar tomonidan belgilangan dasturlar va o'z nihoyasiga yetmay qolayotgan vazifalarni ko'rib, ayrim hududlarda ko'zbo'yamachilik, odatdagidek xalqqa qop-qop va'da berib, uni ondan birini ham bajarmayotganini guvohi bo'lyapmiz. O'tgan yili hal bo'lishi kerak bo'lgan muammolar bu yilga, bu yilgisi keyingi yilga qoldirilmoqda. Shunday qilib qarabsizki, muammo yanada kattalashib, bahona byudjetga borib taqiladi. Bizda hozircha kerakli mablag' yo'q. Bu avvalgi dasturlardan qolib ketgan muammo bo'lgani uchun unga alohida mablag' ajratilmaydi. Xullas, bahonalarning cheki yo'q. Ehtiyot shart, albatta bajaramiz degan va'da ham berib qo'yiladi. Biz bugungi ko'rsatuvimizda yuqorida so'z yuritilgan ayrim muammo va kamchiliklarni batafsil bayon qila olmadik. Kelasi dasturlarimizda esa albatta mavzuga qaytamiz.